Insonni istagini inson bajarmaydi. Meni esa ehtiyojim yo'q. Bu dunyo uyqudir. O'lim bilan uyg'onadi inson. Sen esa shoshil, odamzod. O'lmasdan oldin uyg'on. Rumiy. Ha, odamzod, odamzod. Pulim bor, boyman, hammani istagini bajara olaman deb o'ylar ekan. U shuning uchun ham odamzodda. Unutmang, biz kelib ketuvchi to'garak jahon, na boshi ma'lumu, na so'nggi ayon. Hech kimsa rostini aytib bera olmas. Biz qaydan keldik-u?